Bir necha kun ilgari Respublika ta'lim markazi axborot xizmati va unga tayangan holda qator internet saytlar endi o'zbek tili ham chet tili sifatida o'qitiladi sarlavhali xabar e'lon qilgandi. Mazkur xabar e'lon qilinishi bilan mavzu ijtimoiy tarmoqlarda faol muhokama qilindi. Ayrim yurtdoshlarimiz bu bilan demak davlat tilining qadrini tushirishadi deyishgan bo'lsa, ba'zilari nahotki o'zbek tili endi o'z yurtimizda chet tillari safiga kiritiladi degan norozi fikrlar bilan bo'lishdi. Xo'sh, aslida ta'lim o'zbek tilida demak bo'lgan sinflarda davlat tilimiz o'zbek tili, chet tili kabi o'rgatilishi aslida nimani anglatadi? Bu haqiqatdan ona tilimizning qadrini tushiradimi? Muxbirimiz Madina Umarova shu savollarga javob oldi. Til millatning faxri g'ururi, dunyo mamlakatlari o'rtasida obro' e'tibori bilan belgilanadi. Biroq so'nggi paytlarda ona tilimizni ommalashtirishga bo'lgan urinishlar besamar ketayotgani ham bor gap. So'zlashuvda til me'yorlarining buzilishi, o'zga tilni birinchi o'ringa qo'yish holatlari afsuski avj olmoqda. Ammo ijtimoiy tarmoqlarda tarqagan endi o'zbek tili ham chet tili sifatida o'qitiladi degan xabar ko'pchilikning e'tiroziga sabab bo'ldi. Darhaqiqat, haqiqatan ham o'zbek tili darsligiga tayyor bo'lib loyiha ommaga taqdim etilgan edi. Ammo buni chet tili sifatida o'qitish deb qabul qilishdi va uni nahotki davlat tili endi chet tili sifatida o'qitilinsa degan bir holatlarni, yozuvlarni, fikr-mulohazalarni ko'rdik, o'qidik. Darhaqiqat buni zamirida o'zga tilda so'zlashuvchi o'quvchilar uchun o'zbek tili chet tili sifatida o'qitilinishi, ya'ni chet tili o'qitish tamoyillari asosida ta'limni tashkil etilishi nazarda tutildi. Til o'qitishning bu yondashuvida asosiy e'tibor o'quvchining nutqiy ko'nikmalarini rivojlantirishga qaratiladi. Bu o'zgarishlarda asosiy mohiyat metodik yondashuvda, ya'ni boshqa tilda so'zlashuvchi o'quvchiga o'zbek tilini o'rgatishda chet tilini o'qitish metodikasi asos qilib olinadi. Bu darslikni yaratishda eng muhim o'sha kompetensiyalarni rivojlantirish masalasiga urg'u berildi. Bu eng avvalambor nutqiy kompetensiyalar, bu o'sha gapirish va o'qish, yozish bo'ladigan bo'lsa, anglash kompetensiyalari, ya'ni buni o'sha anglab tushunish, o'qib tushunish va tinglab tushunish kompetensiyasini rivojlantirishga ham urg'u berildi. Qolaversa, lingvistik kompetensiyalarni ham inobatga oldik. Bu yerda o'sha grammatikani o'quvchiga berish usuli aynan chet tili o'qitish usuli bilan moslashtirildi. Demak, xavotirga o'rin yo'q. Aksincha, yangi formatdagi darsliklar o'zbek tilini o'rganayotgan o'quvchida tilni o'rganishga bo'lgan qiziqishni oshirib, uni oson o'zlashtirishiga turtki bo'ladi. Madina Umarova, Nodir Xolmatov, Yoshlar.